Assalomu alaykum, Oltiariq chorva kanalining obunachilari, uzoq yaqindan kuzatib borgan aka opa singillar. Men sizlarga bir bosh simental xonajini ko'rsatmoqchimiz. Qo'ldan kelgancha layklar tiqsillatib bosib, obuna tugmachasini bosib qo'ysanglar akalar, bizda faqat zo'rlari bo'ladi akalar. Janavor hozirdan yelin solgan akalar, hozirdan. Baho beraverasizlar ko'rib. Mana turishlari. Gavdalari ham вообще katta, uzunligiga ham e'tibor beringlar akalar. Uzunligi ham вообще uzun. Kim olsa ham Xudo xohlasa baraka topadi akalar. Bo'ylari bir plus minus. Mana akalar. Pachkalari ham rosa kelgan. Mana akalar. Rangi ham вообще boshqachasidan akalar. Turishini qaranglar. Mashalloh, gavdalarni qaranglar. Ko'z to'ymasin, zo'r akalar. Bunaqa bu tepadan olinyapti akalar, u pastda olingan yo'q. Lekin oyoqlari ham haligi istakan tuyoq buniki. Istakan tuyoq. Oyoqlarini ham ko'rsataylik mana. Haqiqatda istakan tuyoq. O'sib, haligi xuni yetib ketib olmay katta bo'lgandan keyin. Xudo xohlasa zo'r. Oyiga keladigan bo'lsak, 1,5-2 oylik. 1,5-2 oylik xonajin. Uzunligi ham uzun, toni ham boshqacha akalar. Bu narxiga keladigan bo'lsak, narxlari 20 million, kami bor, xayri bor, dastavkasi bor, kelishilgan holatda yo'lida qilib beramiz akalar. Bu aytiladigan narx aytilaveradi, suvda bo'laveradi. U kommentariyada qimmat, u bu deyishadi, lekin arziydi. 100% arziydi akalar. Kimda sotiladigan mollar bo'lsa, chiqarib ham beraveramiz. Yangi tug'ilgan buzoqchalardan ham bor akalar. Yangi tug'ilgan buzoqchalardan ham bor. Qo'ldan kelgancha sizlarga ko'rsatib boramiz. Barakatot. Qo'ldan kelgancha chiqarib o'tamiz. O'tizgan vaqtingizga rozi bo'lasizlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Layklar tirsillataverasizlar.